Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana ajoyib Samarqand gilami sak kavralon bo'ladi. Metrli g'olibi, eni 4 metr, 3,5 metr, hamma razmerlari bor. 3 metr, 2,5 metr. Bu gilamimizni kesib, tikib, dastlabki qilib beramiz. Sifati dim yaxshi. Gullar ham yana aniq cho'tga bo'lib chiqqan. Modalar ham toza moda. Молочный цвет, oq kam, dog'ali bilmaydi. Uyingizni xudo xohlasa dim ochib beradi. Chiroyli vaj bo'ladi bu. Mana kvadrat metri 130 ming so'mlik gilam bo'ladi. Kvadrat metri 130 ming so'mdan. Bu gilamimizni hozirgi paytda 85 ming so'mdan qilib arzon qilib beramiz. Kelsangizlar kesish, taxlash, dastavka xizmatlari bepul. Pivo, jalata gilamlarini kelsangizlar magazinimizni bilasizlar, telefon nomerlarini bilasizlar. 91 437 75 54. Magazinimiz Xivada joylashgan. Golo kofeni orqa tarafida gilamlarimiz sifatini garantiya beramiz. Yuvib, siqib ishlataverasiz. Ranglari o'zgarib qolmaydi. Mana chiroyli, dim ajoyib diniq vaj bo'ladi. Kvadrat metri 85 ming so'mdan. 40 kvadrat, 50 kvadrat oladigan bo'lsangiz, buni yana arzonlashtirib beraman. 85 dan ham qaytib kesib, tikib, dastlabki qilib beraman. G'oli, qalin g'oli, yumshoq g'oli. Kavralon, zalam, dalan ham любой yerga ketadi. Ispaniyalar ham. Kelinglar, arzon qilib beramiz.